Bugungi kunda davlatimiz tomonidan berilgan topshiriqlar ijrosini o'z vaqtida bajarish, hududlar qiyofasini tubdan o'zgartirish va aholi sharoitlarini yaxshilash ishlari sektorlar kesimida belgilangan aniq chora-tadbirlar asosida hal etilmoqda. Yashnobod tumanidagi 2-sektorga qarashli hududlarda mahallalar qiyofasini tubdan o'zgartirish, ijtimoiy-iqtisodiy ahvoli og'ir hududlarni yanada rivojlantirish, borqali fuqarolarni qiynab kelayotgan muammolarni tizimli hal qilish borasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Qalqon mahalla fuqarolar yig'ini. Bugun ushbu mahallaga kelgan kishi o'zgarishlarni ko'rib bunyodkorlarga tasannolar aytadi. Davlatimiz tomonidan aholi farovonligini ta'minlash, odamlarning roziligiga erishish yo'nalishida mamlakat miqyosida olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlarni birgina shu mahalla misolida ham ko'rib, guvohi bo'lish mumkin. Qalqon mahallasi 2023 yil mart oyida tashkil topdi. Qalqon mahallasi deb nomlanishimizdan maqsad bu yerda harbiy xizmatchilarimiz yashaydi. Bular hammasi vatan himoyachilari, vatanimizni qalqonlari. Shuni biz inobatga olib, fuqarolar bilan kelishilgan holda albatta mahallaga qalqon nomini berdik. Ushbu mahallada 65 ta ko'p qavatli uylar mavjud, 2005 ta xonadon, 170 dan ortiq oilalar yashab kelmoqda. 8335 nafar aholi yashaydi hozirgi kunda. 4,5 mingga yaqin ayollarimiz bor. Ularni deyarli hammasi ish bilan ta'minlangan. Tadbirkorlarimiz tomonidan yaratilayotgan o'sha ishchi o'rinlarni barchasi mana shu Qalqon mahallasini fuqarolar, ya'ni ayollar, umuman shu yerdagi yashovchilarga qaratilgan. Hududimizni barcha nuqtasida jadallik bilan bunyodkorlik ishlari amalga oshirilyapti. Yoshlar maydonchalari, bog'imiz bor. Bog'imizda barcha sharoitlar bor. Dam olish uchun zamonaviy bolalar maydonchalari barpo etilyapti. Bolajonlarimizni vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida barcha sharoitlar yaratilib berilyapti davlatimiz tomonidan. Mana shu qulayliklardan bizning bolalarimiz, umuman aholimiz aqlanib foydalanadi. Hududimizda hozirgi kunda oilaviy poliklinika, yangi maktabimiz, zamonaviy maktabcha ta'lim tashkiloti mavjud. Obodonlashtirish, tozalash maqsadida boshqaruv servis kompaniyasi ham mavjud. Bu ham o'zini ish faoliyatini olib boryapti. Bu hammasidan xalqimiz mamnun. Albatta, har bir tumanning o'zida aholiga qulaygina kichik sayilgohlari bo'lishi odamlarning hayot sifati, ularning kayfiyatiga bevosita ta'sir qiladi. Yaxshi dam, yuqori kayfiyat esa yangi tashabbuslar, ezgu maqsadlarga asosdir. Bugungi kunda mana Qalqon mahallamizda juda keng ko'lamli qurilish ishlari, obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Bu olib borilayotgan islohotlardan maqsad Qalqon mahallamizni aholisini kayfiyatini ko'tarish, turmush tarzini o'zgartirish. Hozirgi kunda uzum bog'lari barpo qilindi, o'rindiqlar o'rnatildi, bolalarimiz uchun, onalarimiz uchun dam olish maskani, qariyalarimiz uchun dam olish maskani bunyod etilmoqda. Mahallamizning ichki ko'chalari ta'minlanmoqda. Mana hozirgi kunda 58 ming kvadratga yaqin asfalt ishlari olib borildi bu yerda. Velosiped yo'laklari qurilmoqda. Davlatimiz tomonidan bu ishlarni amalga oshirish uchun yetarli mablag'lar ajratilgan. Sug'orish tizimi o'rnatildi. Bu joylar odamlarimizning eng sevimli dam olish maskaniga aylanadi. Endilikda Yashnobod tumanining hozir 67 ta mahallasi bo'lsa, har bir mahallaning o'zini sayilgohi bo'ladi. Unga ham har bir mahalla uchun yetarli mablag'lar ajratilgan. Joriy yilda Toshkent shahrida energiya uzluksizligini ta'minlash maqsadida qator yangi podstantsiyalar ishga tushirilishi rejalashtirilgan. Ulardan biri Olmos podstantsiyasi. Qalqon hamda boshqa qator mahallalar fuqarolarini uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlashga mo'ljallangan mazkur podstantsiya yaqin kunlarda foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. Shu maqsadda obyektda bunyodkorlik ishlari jadal amalga oshirilmoqda. Sifat va samaradorlikka alohida e'tibor qaratilayotgan bo'lib, ishchi guruhi tomonidan doimiy nazorat yo'lga qo'yilgan. Yashnobod tuman prokuraturasi tomonidan davlat dasturlarini ijro etilishini nazoratga olingan. Hozirgi kunda Yashnobod tuman hududida Olmos podstantsiyasi qurilishi ishlari jadal amalga oshirilmoqda. Ushbu obyekt foydalanishga topshirilgach, 20 ming nafardan ortiq aholi elektr energiyasi bilan ta'minlanadi. Mazkur podstantsiyada yuqori kuchlanuvchi 63 megavatli transformatorlar o'rnatilgan bo'lib, 5 kilometr yuqori kuchlanuvchi elektr tarmoqlari tortilmoqda. Bundan tashqari 4500 metr havo tarmoqlari tortilmoqda. Qurilish obyektini noyobligi, murakkabligi shundan iboratki, bu obyektni qurish uchun ancha olisda bo'lgan Bektemir tumanidan yuqori kuchlanuvchi elektr tarmoqlari tortib kelinmoqda. Asosiy maqsad aholimizni elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojlarini uzluksiz ravishda qondirishdan iborat.
Aynı vaqtda tumandagi Bahor mahalla fuqarolar yig'inida yangi maktabgacha ta'lim tashkiloti bunyod etilmoqda. Avval hudud Qibray tumaniga qarashli bo'lganida bu yerda 70 o'rinli eski bolalar bog'chasi bo'lgan. Aholi ota-onalar talabi bugungi kun ehtiyojidan kelib chiqib, endilikda 120 o'rinli maktabgacha ta'lim tashkiloti qurilishi yanada jadallashgan. Mazkur ijtimoiy obyekt yangi o'quv yili oldidan foydalanishga topshirilishi ko'zda tutilmoqda. Maktabgacha ta'lim tashkiloti bunyod etilmoqda. Buni sentyabr oylarida topshirishni belgilaymiz. Mazkur ijtimoiy soha obyekti 120 o'rinli, 50 ga yaqin ishchilar mehnat qilishmoqda. Qurilish ishlarida asosan biz qurilish normativlariga e'tibor qilyapmiz. Daraxtlarga alohida e'tibor berilyapti. Bu yer juda ham soy salqin joy. Bahova joy, shuni saqlab qolishga harakat qilyapmiz. Bolalar uchun barcha sharoitlar yaratiladi, keng va yorug' shinam xonalar, yangi zamon talabiga xos holatda qurilib topshiriladi. Loyiha asosida bu yerda yozgi cho'milish basseni, bolalar o'yingohi, bolalarimizni shu yerda baxtli bolalik gashtini surish uchun hamma imkoniyatlar yaratiladi. Aholi murojaatlaridan kelib chiqib, Iltifot mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 71-chi 1, 2, 3, 4-chi ko'p qavatli uylarning eskirgan issiq, sovuq suv hamda kanalizatsiya quvurlari izlanish servis mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan yangi plastik quvurlarga almashtirilmoqda. Fidoilar mahallasidagi 12-chi 4 qavatli uyning issiqlik, sovuq suv, issiq suv tizimi yaroqsiz bo'lib qolgan quvurlari ayni kunlarda shinam uy-joy boshqaruv servis kompaniyasi tomonidan to'liq ta'mirlanmoqda, yangisiga almashtirilmoqda. Yashnobod tumani fidoilar mahallasida ko'p qavatli uylarda issiqlik tizimi, podvod tizimida sovuq suv, atabina, kanalizatsiya quvurlari almashtirildi, elektr kabellari almashtirildi, yerto'la qismiga yoritgichlar o'rnatildi. Mahallalarning ichki yo'llarini yanada yaxshilash bugungi kun tartibidagi dolzarb masalalardan. Mashinasozlar mahallasi Mirzo Ulug'bek ko'chasida ham bu borada samarali ishlar bajarildi. 8200 kvadrat metr yo'lga asfalt qoplamasi yotqizildi. Aholi uchun piyodalar yo'lakchasi bunyod etildi. Qolaversa, tumandagi To'ytepa mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 145-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining isitish tizimi ta'mirlandi. Muassasa hududiga zamonaviy futbol maydoni qurib berildi. Bir so'z bilan aytganda, tumanda amalga oshirilayotgan yangilanishlar hududlar mahallalarning obod bo'layotgani barobarida aholining turmush farovonligini yaxshilamoqda. Ularning kayfiyatiga ko'tarinkilik bag'ishlayapti.